Hammaga assalomu alaykum. Bugun turkcha pog'acha tayyorlaymiz. Sizga ham ko'rsatib o'taman. Bu uchun kerakli narsalar: 2 tuxum, un, o'simlik yog'i, sut, qatiq, iliq suv, shakar, tuz, xamir turishi kerak. Tayyorlashni boshlaymiz. Birinchi 1 choy qoshiq quruq drojdan solamiz. Iliq suvimizni solib aralashtiramiz. 2 tuxumni sarig'idan ajratdim. Sarig'ini pog'achalarni ustiga surtishga olib qo'ydim. 2 tuxumni oqini xamirimizga qo'shamiz. 2 qoshiq shakar solamiz. 100 gram o'simlik yog'i solamiz. 100 gram kefir solamiz. 100 gram sut solamiz. 1 choy qoshiq tuz solamiz. Unimizni yelab oldik. Bu yerda 500 gram un sekinlik bilan solamiz. Endi xamirimizni qorishni boshlaymiz. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi buni 1 soat ko'tarilguncha dam oldiramiz. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi pog'achalarimizni qilishni boshlaymiz. Ichiga mana shunaqa yumshoq sir solaman. Siz xohlagan narsangizni solishingiz mumkin. Tvorog solishingiz mumkin. Qattiq sir solishingiz mumkin. Qo'limizni yog'lab, pog'achalarimizni qilishni boshlaymiz. Mana shunday. Ichiga yumshoq sirimizni solamiz. Mana shu shaklda. Xamir juda ham yumshoq. Pog'achalarimizni mana shunday qilishni davom etamiz. Mana 12 pog'acha bo'ldi. Endi buni ustiga tuxum yoqib chiqamiz. Endi pog'achalarni vilka bilan mana shunday bezab chiqamiz. Vilka bilan chizib chiqdik ustilarini. Endi 180 darajada 35-40 minut pishirib olamiz. Mana pog'achalarimiz tayyor bo'ldi. Mana shunaqa chiqdi. Juda ham yumshoq, hali juda ham issiq. Ichi mana shunaqa. Hozir ta'mini ko'ramiz. Juda ham yumshoq, mazali chiqqan. Siz ham uyda qilib ko'ring, tavsiya qilaman. Bugungi qisqa videomiz mana shular. Keyingi videoda ko'rishguncha salomat bo'ling.